Tarjimon, olim G'aybulloh assalomning 1964-yili nashr etilgan til va tarjima kitobida o'tgan asrning 10-chi, 20-chi, 30-chi yillarida S.A. imzosi bilan ko'p va rang-barang asarlar e'lon qilgan muallif haqida qiziqib qolgani, xayolini mudom band etgani, vaqti soati bilan jiddiy shug'ullanishni niyat qilganini aytar edilar. S.A. yozgan asarlar tili, uslubi Sadriddin Ayniynikiga o'xshamas. Demak, boshqa zo'r, iste'dodli muallif haqida so'z borar edi. Keyinchalik Samarqandlik iqtisodchi olim Erkin Xo'jayev, siz surishtirib yurgan muallif Said Rizo Alizoda bo'ladi degandan so'ng kalavani uchi topiladi. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoilari ko'rsatuvi efirda. Bugun sizga jadidchilik harakatining yorqin namoyondasi Said Rizo Alizoda haqida hikoya qilamiz. Said Rizo Alizoda 1887-yil 15-fevralda Samarqandda tavallud topgan. Otasi Hoji Mir Maxsum Eronlik bo'lib 1882-yil Xorasondan Buxoroga, so'ng Samarqandga ko'chib kelgan. Onasi Xatija begim Ozarbayjonlik mashhur bastakor Uzeyir Hojibekovning qarindoshlaridan edi. Said Rizo Alizoda 6 yil Samarqandda madrasada tahsil olgan. Bir muddat otasiga gilam sotishda yordamlashib turgan. Maktab yoshiga yetgach, otasi Said Rizoni guzarida muhojirlikda yashagan ozarbayjonlik alloma Shayx Abul Qosim asos solgan yangi usul maktabiga olib boradi. Qisqa vaqt ichida maktabni a'lo baholarda tamomlagan Said Rizoni Shayx Abul Qosim maktabda muallimlik qilish uchun olib qoladi. Said Rizo Alizoda 1914-yil Mahmud Xo'ja Behbudiy tomonidan tashkil etilgan Samarqand gazetasida, keyinchalik Oyna jurnalida faoliyat olib boradi. Ularning sahifalarida Samarqanddagi maktab va madrasalarning holati, eskicha o'qitish tizimi keskin tanqid qilingan. Shuningdek, ta'lim tizimidagi islohotlar haqida qator maqolalar berib boradi va bu maqolalarda Afg'onistonning Sirojul Axbor gazetasidagi mashhur siyosiy arbob, taniqli adib Mahmud Tarziyning e'lon qilgan maqolalaridan berib, shu rakursda endi Samarqanddagi jadid maktablari, umuman undagi darsliklarning yetishmasligi, imtihonlarda yo'l qo'yiladigan turli chopon kiydirish, choy berish kabi kamchiliklarni ham tanqid qilib o'tadi. Ya'ni Afg'onistondagi bo'layotgan voqealar haqida gapirib, birdan Samarqanddagi ham shunaqa ko'ngilsizlik holatlariga e'tibor qaratadi va ularni bartaraf etish bo'yicha o'zining tavsiyalarini beradi. Umuman Samarqand gazetasidagi telegraf xabarlari sahifasi Said Rizo Alizoda tomonidan chop etilgan va uni o'zining hisobidan ko'paytirib tarqatgan edi.
Buxoro Sharif gazetasida Buxoro uyg'on degan otashin maqolasini o'qigan Fazlulloh Xarjayev Samarqandga keladi va Buxoroga taklif etadi. Saydirizo Alizoda 1917 yil Sharq gazetasiga muharrir, Hurriyat gazetasida tarjimon va muxbir bo'lib ishlaydi. 1919 yili Turkiston hukumatı huzurida respublikadagi tojiklar, eronliklar va afg'onlarni birlashtirgan Fors bo'limi tashkil etilgach, Saydirizo Alizoda bu bo'limga boshliq qilib tayinlangan. Bo'lim haftalik Sharq mashali jurnaliga asos solgan va 1919 yil 7 martda Saydirizo Alizoda ushbu jurnalga muharrir etib tayinlangan va 4000 nusxada chiqqan jurnal Turkiston, Kavkaz ortidan tashqari Afg'oniston, Eron, Turkiya, Hindiston va qator arab mamlakatlarida tarqalgan edi. Jurnal sahifalarida Saydirizo Alizodaning o'lka ahlining erkin hayotga tashna orzu-umidlari o'z ifodasini topgan maqola va she'rlari e'lon qilib borilgan. U 1922 yildan boshlab Zarafshon gazetasida bo'lim mudiri bo'lib ishlagan, muharrirlik qilish bilan bir paytda Turkiston xabarlari, Kambag'allar o'qi, Hurriyat, Mehnatkashlar tovushi, Buxoroi Sharif, Turon, Samarqand ovozi gazetalari, Mashrab, Mulla Mushfiqi jurnallarida maqolalar chiqarib turgan. Tanqidiy maqolalari va filetonlarini Baxlul, Zambur, Ranjbar, Bog'shamoli, Shapaloq, S.A. kabi taxalluslari bilan berib borgan. Ayniqsa Saydirizo Alizodani 1920 yil Turkiston bizni vatanimiz deb nomlangan maqolasida shunday bir purnoma fikrlarni bildiradi. Buning uchun qanchalik katta bir yurak, metin yurak qo'rqmaslik kerak edi. Haqiqatda ham Saydirizo Alizoda o'sha mustabid sovet hokimiyati o'rnatilgan paytda u shunday bir fikrni bildiradi. Shu yerni ob-havosidan bahramand bo'lib, kamol topsang-u, uni sharafini himoya qila olmasang, ona diyoring oyoq osti bo'lishi, qadrsizlanishiga yo'l qo'ysang, nobokor ajnabiy o'z vatani, shon-shavkati uchun seni ota-bobolaringning qoni to'kilgan yeringni vahshiylarcha toptab, qoningni simirsa va uni o'zini axlatxonasiga aylantirsa-yu, sen hissizlarcha qarab tursang yoki undan qotsang, o'zing uning g'oratlanishiga ko'maklashasang, unda sen bu vatanni nomusli va sodiq farzandi emassan deydi. Samarqandda tojik tiliga ixtisoslashtirilgan maktab ochib, kambag'al oilalarning farzandlariga ta'lim bergani Saydirizo Alizoda o'quvchilar uchun sarfi arab, turkiy alifbo, tarix, jug'rofiya, riyoziyot, hindasa, tabiat, din vojiblari, nizomnoma, badan tarbiyasi, ilmi fazo singari 11 darslik yozgani ma'lum. Bu darsliklar boshlang'ich sinflar uchun tayyorlangan bo'lib, o'quvchilar ular orqali savol chiqarishdan tortib, aniq va tabiiy fanlar bo'yicha yetarlicha bilimlar hamda ko'nikmalarga ega bo'lganlar. Saydirizo Alizoda o'zbek maktablari uchun 1-yil nomli alifbosini yozib, Samarqanddagi yangi usul maktablariga bepul tarqatgan alohida ta'kidlash joiz. Maktabchilik va darsliklar yozishdan tashqari shaharda yashovchi ruslar uchun kechki kurslar tashkil etgan hamda ularga o'zbek va tojik tillarini o'rgatgan. Saydirizo Alizodaning Azerbayjonlik mutafakkir Abdulla Shoyiq bilan birgalikda yaratgan yangi Azerbayjon alifbosi nomli kitobi ham Azerbayjon maktablari uchun qimmatli darslik sifatida foydalanilganligiga ham urg'u berish lozim. Muallimlik davrida u maktab kutubxonasidagi Azerbayjon, Eron va Hindistonda chop etilgan gazeta va kitoblarni muntazam o'qib borgan. Maktabda bir muddat ishlagach, oliy ta'lim olish uchun madrasaga o'qishga kirgan va 6 yil tahsil olgan. Uni tamomlagach, Samarqand shahridagi Demurov nomidagi bosmaxonada harf teruvchi, so'ngra rus va o'zbek tilida chiqadigan Samarqand jurnalida musahhih bo'lib ishlagan. Shu tariqa rus tilini yaxshi o'rgangan
rus adabiyoti bilan ham yaqindan tanishgan. Tayoq gazetasining 1920-yilning 1-sonida bosilgan o'sha feletonda bolsheviklarning hukumatining nomi bilan amalga oshirilayotgan xiyonatlari va fisqlari deb murojaat qilib, bolshevik hukumati tomonidan o'sha amalga oshirilgan noinsoniy yoki mudhish oqibatlarga olib kelishi mumkin bo'lgan ishlar haqida juda oldindan bir hushyorlik bilan xabar bergan edi. Umuman Said Rizo Alizoda juda ko'p matbuotda chiqishlar qilgan, buning mazmun-mundarijasi haqida gapirishsak, uning asosiy mavzulari nimadan iborat edi? Erk, hurriyat, shuningdek adabiyot, san'at, ma'rifat, adolat, o'sha ijtimoiy hayot kabi tinchlik, osoyishtalik kabi do'stlik, hamkorlik kabi bir umumbashariy g'oyalarni tashkil etardi. Said Rizo Alizodaning asosiy publitsistik merosi mana shunday ezgu maqsadlarga qaratilgan edi. Said Rizo 1916-22 yillar davomida Behbudiyning Padarkush dramasini, Molyerning Zo'raki tabib, Uzayr Gajibekovning o'sha Arshin Malolon, Layli Majnun, Asli va Karam, Husayn Javudning o'sha Shaydo, Shayx Sanon kabi ko'plab asarlarini bir xalqona tilda tarjima qilgan, ularni sahnaga olib chiqqan va sahnada o'zi ham ba'zi holatlarda rollar o'ynab, o'shani elni o'sha teatr san'atining yutuqlari bilan, teatr san'atining imkoniyatlari bilan tanishtirib borishda juda faol ishtirok etgan. Bolsheviklar siyosatiga shubha bilan qaruvchi o'tkir maqola, feliton, pamfletlar yozish uchun ko'p tilni bilishdan tashqari albatta keng saviya, qomusiy bilim, jasorat, mahorat va yana bir qancha sifatlar talab etilardiki, bularni bari Said Rizo Alizodada mujassam edi. Angliya razvedkasi josuslari uni boshi uchun bejiz 50 ming funt sterling mukofot ajratmagandi. Bolsheviklar esa vatan, millat ravnaqi yo'lidagi katta mehnati, sixdil xizmati evaziga uni ingliz josusiga, xalq dushmaniga chiqarib, chaquv uyushtirgan hibsga olishgan. Said Rizo Alizodaning yangicha qarash va intilishlari, eng muhimi bu boradagi aniq tiniq ishlari yurtdan tashqarida ham dovruq topgan yaxshi ma'lum. Uning nabirasi Farhod Alizodaning aytishicha mutafakkir Afg'oniston hukmdori Amonullaxon farmoni bilan fors tilida tarix va islom diniga oid Asr Saodat, Murosilot Maktubot, Odobi Ikrom, Tarixi Islom, Tarixi Turkiston, Qonuniyatxoni Diniy, Madaniyati Islom, Zarurati Islom, Pandar Baroyi Koinot kitoblarini yozgan va ular 1923-1933 yillar oralig'ida Pokistonning Lahur shahrida nashr etilgan. 1933-1937 yillarda Samarqand Davlat Universitetida arab va fors tillaridan o'qituvchilik qiladi. Hamid Olimjon, O'tkir Rashid kabi shoirlarga dars beradi. Jurnalist Sharof Rashidov, faylasuf Ibrohim Mo'minovlar bilan muloqotda bo'ladi. Ma'rifatchi jadid mutafakkir Said Rizo Alizoda lug'at tuzish ishlari bilan shug'ullangan. Hamda 1933-1934 yillarda 61 ming so'zdan iborat 2 jildlik ruscha-tojikcha lug'atini nashr ettirgan bo'lib, unda ko'plab kasbiy va ijodiy atamalar, uy ro'zg'or buyumlari nomlari, ilmiy va adabiy nomlar o'rin olgan. Shuningdek, Abu Ali ibn Sino, Abul Qosim Firdavsiy, Nizomiy Ganjaviy, Fuzuli, Alisher Navoiy asarlarini rus tiliga tarjima qilgani ma'lumki juda katta bir tahsinga sazovordir. Said Rizo Alizoda Eron va Afg'onistondan Turkistonga kelgan ziyolilar bilan samarali hamkorlik qilgan. Xususan Eronning mashhur pedagogi Malikush Shuarro bahor bilan yangi usul maktablari faoliyatini tashkil etish bo'yicha yozishmalar olib borgani ma'lum. 1933-37 yillarda Samarqand Davlat Universitetida arab va fors tillaridan dars bergan, butun umrini millat hamda yurt ro'shnoligi, yangicha qarash
ve yangi bilimlerge ege avlat terbiyesi uchun bağışlagan o'zbekning ulug'ini müstamlakachilar ko'zdan qochirishlari mumkin emas edi. Saydirizo Alizodani 1937-yili aynan katta qirg'in boshlangan paytda Samarqand Davlat Universitetida yoshlarga dars berib turgan xonani o'zidayoq qo'lga olganlar. O'z odatlariga ko'ra uni josuslikda ayblab qamoq jazosiga hukm qilishadi. Oldiniga Samarqand, so'ngra Toshkentda, keyinroq Tobolsk va Vladimirda 8 yil qiynoqlar ostida tutqunlik azobini tortgan Saydirizo Alizoda 1945-yil 24-dekabrda Vladimir qamoqxonasida sil kasalidan vafot etadi. Turkiston jadidlarining o'sha karvon boshchisi bo'lgan Behbudi eng kamida 4 tilni bilishni talab qilgan. Lekin Saydirizo Alizoda haqida aytishadiki, u kishi 14 ta tilni bilgan ekan. Jumladan o'sha o'zbek, tojik, fors, arab, ozar, usmonli turk, tatar, kurd, rus tillarini juda mukammal egallagan. Shuningdek, olmon, ingliz, fransuz tillarini ham yaxshigina xabardor bo'lganligini, hattoki arman, ibroniy tillaridan o'sha ma'lumotga ega bo'lganligi haqida aytishadi. Oyna jurnalining 1914-yilning 35-sonida uning SA imzosi bilan yozgan Har millat o'z tili ila faxr etar maqolasida tilni sofligi haqida, uni millat o'zini tilini bir ko'z qorachig'iday ajrashga majbur ekanligi haqida uqtirib o'tadi. Saydirizo Alizoda yozadiki, agar til va adabiyot tilini muhofaza qilib, anga ajnabiy lug'at va so'zlarni qo'sha bersak, bir oz zamondan so'ng til va milliyatimizni yo'qotamiz. Milliyatimizni yo'qotishda esa diyonatimiz o'z-o'zidan albatta yo'qolur. Bas bizga tilimizni ajnabiy so'zlardan muhofaza qilmoqlik va birinchi bir muhim vazifamizdir deydi. Umuman Saydirizo Alizodaning bu bashorati o'z vaqtida aytilgan va bugungi kunda ham o'zini ahamiyatini yo'qotmagan hisoblanadi. Sababi biror til boshqa til evaziga bir tomondan qarasa bo'yishi mumkin, lekin tilning o'zining o'sha bo'yoqlari yo'qolib ketadi yangi kirgan so'zlar evaziga. Ya'ni til o'zining mohiyatini yo'qotib boradi. Shu ma'noda Saydirizo Alizoda aytgan o'sha o'zini tilini, o'zini adabiyotini, millatning saqlashi bu juda bir muhim holat hisoblanadi. Ko'p tillarni bilishi donishmandga pand ham bergan, inglizlarning josusi degan asossiz shubhaga sabab bo'lgan, lekin bundan tashqari aksincha ko'p joylarda qoriga yaragan. Qahrli Ivan Grozniy qurdirgan Vladimir Central nomli qamoqxonaning sovuq zax yakkashin xonasida yotganida turma boshlig'i Rabinskiy hamma ketgach yarim tunda hayotini xavf ostiga qoldirib siyosiy mahbusdan ajdodlarining o'zlari unutgan ibroniy, ya'ni ivrit tilini o'rgangani kirib turgan. Ammo shunga yarasha yaxshilikka yaxshilik qilib, uni ko'rishga, oziq-ovqat yuborishga ijozat bergan va xat jo'natish imkoniyatini yaratib bergan. Ammo ming afsuski, xati Samarqandga kelgan u zoriqib kutgan xonadoniga yetib bormagan. Saydirizo Alizoda tarjimonlik sohasida ham samarali mehnat qilgan ziyolilardan sanaladi. U rus adiblari Aleksandr Pushkinning Dubrovskiy, Kapitan qizi, Yevgeniy Onegin asarlarini, Fyodor Gladkovning Tsement, Nikolay Ostrovskiyning Po'lat qanday toblandi, amerikalik yozuvchi Sinclair Eptonning 100%, Abdulla Qodiriyning Mehrobdan chayon asarlarini tojik tiliga tarjima qilgan. Afg'onistonning mashhur siyosiy arbobi va taniqli adib Mahmud Tarzi bilan birgalikda Jul Vernning Yer yuzi bo'ylab 80 kunlik sayohat asarini fors tiliga o'girgan. Saydirizo Alizoda haqida gapirganda juda shunaqa voqealik bo'ladiki, u kishi 13 yoshida madrasadan Ishkademirov matbaxonasiga kirgan.
ve kısa hayatı devamında nihayette sermazmun icat kıldı. Bu halk için kerakli bugün birer saha yok ki Said Rıza Alizade kalem tebretmegen bosa, şu yönelişte mehnat kımegen bosa. Şu orunda Samarkand'da Uşapayt'da cüdeyem küçülü bir maktab buganligini biz his kılışımız mümkün. Cümleden işte Bahrambek Devlet Şah tercüman, yakın mesela miriler başlap bergen maktabının en katta dargalar bugün Behbudi aynan Samarkand'daydı. Hacı Muyun'a okşagan, Abdülkadir Şakuri'ye okşagan, Sadrdin aynı şu yerde kop vaxtını, Fitrat kop vaxtını ötkezgen idi. Mana şunday bir icadi muhitte kaynagan Said Rıza Alizade o'sha paytda demek başka saftaşları qatarda nihayatta samarali bir faaliyet olib borganiga biz guvoh bo'lamiz. Albatta keyinchalik sho'ro tuzumiga qatag'oniga uchradi. Lekin uning o'sha Farhod Alizade nabirasi uzoq qidiruvlardan so'ng o'sha jinoiy ishlarini topib, u kishini qabrlarini izlab topib, Samarqandga qaytarishi va Samarqandda Said Rıza Alizade nomini abadiylashtirish, ijodiy merosini o'rganish bo'yicha katta ishlarni amalga oshirib kelmoqda. Men 77-yilning aprel 27-sida bir tush ko'rdim. Shu tushimda babam, ben o kişini görmedim ki, o rasimlerden bildim ki babam buganliklerden. O kişi yakınlaşıp, şu ah kimde, aytılar ki, sen borup Çorahada, Eskişehir'de. Falan adamın uyudan beni kitablarını getirip koy dediler. İrtesiga otam tırık edildiler, kasal edildiler, o şeyle alamdan ottiler, Avgust ayda otam. Otamla o bordum, bordik, o adamın uzu olup gitken, oğlu iki kuzu acız, sonra kıldık, hatını çıktı, biz ettik, ben şuna kadar çıkırganız oldu. Ayetti yok, biz sizi uyga koy olmamız, çünkü o şey kitablar bugün devar numarası da aldığında senka var dedi. Fenerler mi? Bunu biz aldığında olmamız, o için biz gelip cöze vermedik, kaçıp geldik. Bir gün atıkenden ki yine şut kaytarıldı. Ben ki yine yırtarlıp, otağına ettim ki, otağ, şimdi bu gün ne kusayım boramız, ben Mardikor Eskişehir'den bir şey alıp gelip şu şifanyerlerini aldım ki tortamızda, şu kitablarını otamla alıp borgan sebebi ben ufakta Arabim Lohsan'ı bilmezdim, okulmazdım. Otam yakışı bilerdiler Arabim Lohsan'ı, bir şey Fars dilini yakışı bilerdiler rahmetli. Kulesi kalın şu işte kıldık, irtelep saat 10'dan 6 geçip oturduk, o şirde 7'se kitapları çıktı. Bu kişinin eserlerini izler, o şey 77. yılında May ayında devlet kütüphanesi var Lenin'de, Moskva'da. Şu kütüphaneye kırdım, orada bir Dağıstanlı yiğit varken, ben ettim bir karayın ki, öyle ki şarkı numaralarına şu kişinin kitabı var mı yok mu? Bir iki tanesini aldı, şiirden üçte kitap çıktı. Birincisi Bartold'un Türkistan'ı bu kişi tercüme kıyken, ikincisi Morosilat degen kitap, maktublar toplamı, üçüncüsü İslam tarihi, medeniyet İslam. Müracaat kıldım, Moskva'ya gitkenden ki ilçkona gel. Ular aytdi, Parviz Musharraf general, prezidentiga xat yozdim. Yozdim, u yerdan keyin ularga ilçkona viza kelgan, meni chaqirdi, borib 15 ta kitoblarini Pokistonda 23 yildan to 1936 yilga chiqqan kitoblarini olib keldim Moskvaga. Taniqli ma'rifatparvar olim, jurnalist va tarjimon Said Rıza Alizade nomini abadiylashtirishga bo'lgan mavzu yana diqqat markazida. Olim tavalludining 135
Butun umrunu ziyo tarqatish, ma'rifatchilik ishiga bag'ishlagan Said Rizo Alizodaga mustaqillik yillarida barcha jadid ziyolilari qatori munosib hurmat ko'rsatildi. U yashagan uy muzeyga aylantirildi. Samarqand shahridagi ko'chalardan biriga va shahardagi 14-chi maktabga Said Rizo Alizoda nomi berildi. Biz avlodlar o'tgan ajdodlarimizni hech qachon unutmaymiz. Siz millatimiz fidoilari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.